Avvalambor, assalomu alaykum. Sizda sinmadim trekingiz bo'yicha savol beryapman. Sinmadim treki minorga qarab aytilganmi? Minorga tegishtirilganmi? Trekda bad boyga, keyin yana uzrepdagi taniqli reperlarga ham tegishtirilgan joylari bor. Bular qanchalik haqiqat? Vaalaykum assalom, assalomu alaykum. Так, трек minorga tekizilganmi? 100% bilsa bo'ladi, trekda eshitgan odam minorga nisbatan qarshilik ko'rsatilgan qo'shiq. Ya'ni minorga diss qilib aytilganda, uzrepdagi rapperlarda ham qo'shilgan o'sha paradoks dismi, qanaqadir rapperchi bad boy deysizmi? Yana narkoman rapperlar haqida gap ketgan. Da hech qachon bundan qochmaymiz. 100% uzrepdagi rapperlar uchun chiqarilgan trek. Kuching yetmasa xalqni aldama deyilgan joyi bor. Bad boyga nisbatan aytilgan joyi. Bad boy xalqni aldayaptimi? Minorda bitta disk bilan yo'q qilib yuboraman degan so'ziga nisbatan aytilgan bu so'z menimcha. Bad boy xalqni aldayapti, to'g'rimi? Siz shunaqa fikrdamisiz? Da, bu so'z именно shu haqida aytilgan. Xalqni aldab nima keragi bor bunaqa videolar chiqarib, sani unaqa qilvoraman, sani bunaqa qilvoraman. Именно faqat bad boy uchun emas. Shu mana shu darajamda emas, darajasi pasu, unaqa bunaqa degan har bitta rapper uchun tegishli gap bo'lgan albatta. Xalqni aldash keragi yo'q. Qo'lidan kelmaydi. Yutolmaydi. Misol, именно menga bo'lib turgan shu minoram, darajasi past, darajamda emas, boshqa. Yo'q, darajasini qo'yib tursin, ijrosini ko'rsin, repini ko'rsin, o'shanga qarab raqib tanlashni bilish kerak. Darajasi past, darajamda emas, ularni ko'pini ko'rganmiz. O'zi sal chiqib oladi-da, qolganlar darajamda emas deb aytaveraveradi. Ну, aslini olib qarasangiz, kuchi yetmaydi o'sha repperga. Bad boy uchun ham, hamma repperlar uchun aytilgan. Xuddi shu so'zingizga qo'shimcha qilmoqchiman. Minor bilan Konstani battle bo'ladi deyishganda, shunaqa gap tarqab ketganda, Konsta aytgandi, u meni darajamda emas degandi. U meni darajamga yetgunigacha hali 10-20 yil bor degandi. Bu gaplarga qanaqa qaraysiz? Konsta, Minor. Qaysi biri kuchliroq deb o'ylaysiz? Konsta, Minor. Konsta kuchli deya olmayman, Minor ham kuchli deya olmayman. Manimcha teng ijodkorlar bo'lsa kerak, bir-biriga munosib bo'lgan raqiblar, ya'ni bitta darajasi past, darajamda emas degan gaplarida o'rin yo'q bitta. Normalniy ekosi ham manimcha ijod qilsa kerak. Bir ikkita gapini hisobga olmaganda, ya'ni ilmoqli gaplarni hisobga olmaganda ekosi ham yaxshi ijodkor. Aha, tushunarli, rahmat. Battle King, Battle King, Battle qiroli sifatida Hayot R23 da aytishyapti. Bu qanchalik to'g'ri? Hayot R23 da Battle qiroli deb sifatida ko'ra olasizmi? Yo'q, hech qachon bunaqa deb ko'rmayman, chunki men uni versusini ko'rdim. Face to face kimdir bilandir versus qildi. Ну, men uni deb o'ylamayman, chunki любой odam tashqaridan kelgan любой odamni ko'rsa, o'sha rapperda kim sizlarda battle qiroli o'zbek repida deb kelsa, uni ko'rsatishga isnodda u narsa o'z rep uchun uni ko'rsatish isnod, chunki attagi bo'lgan versusda to'g'risi tasvirlab berishda iloji yo'q. Men ko'rib qoyil qolmadim ikkov rapperga ham. Hayot R23 otash aka deb nima qila chiqadigan bala bor o'z repda. O'sha baladan battle'da yedi menimcha, video battle'da. Даже buni Dioram aytdi. Kiorek yutdi deb. Ну, unaqa emas aslida. Qirol emas u. Rep evolyutsiyasida Minor uzrep o'lgan degan gaplari bor edi. Bad boy desa, meni trekimni eshitmagan odam yo komada bo'lgan, yoki o'lgan degan so'zlariga qanaqa qaraysiz? Bunga qanday javob berasiz? Ikkovisini ham so'zlari noto'g'ri. Ikkovisiga ham bor boshqa ish qilsang bo'lmaydimi degisi keladi. Chunki uzrep o'lgan deb aytibdi, jinni gapiryapti. Ну, aslida unaqa emas-ku. Aslida o'zing ham o'zbekcha rep aytasan-ku, uzrepga kirasan-ku o'zing ham.
buni fikr doirasi qabul qilmaydimi? Bad boy de gapi kisi nima keragi bor unaqa yolg'on gapni gapirib shuncha odamni mana vot именно xalqni aldayapti. Yana qarang, bu ijodkorni gapi emas, bu o'zini maqtash ijodkorni gapi emas. Mani hamma eshitadi, bu 15 takam uchun может hamma eshitgandir, lekin bad boyni repini unaqa unchalik darajada eshitishmagan. U jinnili, u kulgili gaplarni olib chiqadigan komedik odam bu, Allohligi paytlar. Qaysidir trekingizda Battle the Grim "man buni o'ylamadim" degan ekansiz. Grim bilan battle qilmoqchi bo'lganmisiz yo u bilan battle qilish sizga qiziqmasmi? Battle MC deb hisoblamaysizmi uni? Именно trekda shu joyiga to'xtatadigan bo'lsa, manga ko'p savollar bo'lgan. Green bilan battle bo'ladimi? Green bilan battle qilasizmi? Даже man u paytda Green tanimasdim. No treklarini, o'sha battle qilgan videolarini tashlashib, manga battle qiling shun bilan deyilgani uchun battleda Greenmi? Man buni o'ylamadim. Sababi Greenda zo'r, battleda hozir eng zo'ri deb aytishgan manga. O'shaning uchun aytganmanki, battleda Greenmi zo'ri? No, man buni o'ylaganim ham yo'q hali. Может, battle qilgim kelmagan, может, Green bilan. Chunki manga nima bo'lmaganda hech kim misol Greenda o'zimi yo qanaqadir tashkilotchilarmi davay battle deb so'rashmagan mendan. O'sha uchun shuni trekda shu joyi borishni man o'ylab ham ko'rganim yo'q hali buni. Repda bosta narkomanla plagiatlar degan joylar bor ekan. Oxirgi shu sinmadim trekingizda narkomanla deganda narkoman stilda aytadiganlar tushuniladida meni fikrim bo'yicha. Narkoman stilda DJ Green, Uzbomb, Bad Boy, Dior, balki yana bordir, men bilganlar shular ijod qilishadi. Bu gapingiz именно shu yo'nalishda ijod qiladiganlarga tegishi aniq. Agar sizga shuncha reper qarshi chiqadigan bo'lsa, bizni qo'yishdi trekida aniq adres emas u, bizni qo'shib gapirdi deb sizga protib chiqishadigan bo'lsa, qanaqa javob berasiz bularga? Bu savolga oddiyroq qilib javob berganda, o'sha narkomanlar deb aytilgan joyiga umuman obshi kim o'zi rep narkoman obrazida ijod qilyapti, kim yoshlarga o'zini fanatlariga, yosh fanatlariga kim shu narkomanlikni o'rgatyapti, hamma o'sha kim o'rgatib turgan bo'lsa o'shalar uchun aytilgan i o'shalar o'zidan o'ziga ovozsin shu yerlarni. Ular yig'ilib billa borib vez agar u ular uchun tursa butun reperlarini olib kelsin, butun reperlarni yig'ib kelsin, даже o'shanda ham ularga emas, mana shu kim protiv bo'lsa o'sha ishongan odamini yoniga yig'ib olsin, любойini, o'sha yerda reperman degan любойini yig'ib olsin, даже o'shanda ham ularga emas. Hozirgi gapingizdan tushunadigan bo'lsam, bu deganingiz kim bo'lishdan qat'iy nazar, kim bo'lishidan qat'iy nazar battle yoki diskda farqi yo'q siz uchun. U minormi, uzbonmi, diyormi, benazirmi, bedboymi, DJ Greenmi, boshqasini, kim bo'lishidan qat'iy nazar farqi yo'q sizga disk bo'yicha, to'g'rimi? Battle disk bo'yicha farqi yo'q, xohlagani bilan dislashaverasiz, betlashaverasiz, shunaqami? Так, endi xohlagani bilan deganda, xohlagani bilan deganda minus bilan tekst farqiga bormaydigan. Disni aslida maqsadi nimaligini bilmaydigan ijodkorlar bilan, ya'ni kecha shunday aytib, o'zi bugun men zvezdaman deb hamma yoqda baqirib yurgan odamlar bilan emas. Mana shu Uzrepdagi mana shu reperlar, misol siz sana bergan reperlar, hech qaysisiga rep yutqizmayman. Na battle'da, na rapda. Xohlasa mana dis bilan kelsin, xohlasa rep bilan kelsin. No, ularga emas. 100% ularga emas. Adam trekingizda paradoks nomini tilga olgan ekansiz. Paradoks minor orqasidan chiqqan balabol degan joy bor ekan. Paradoks kim o'zi? Rappermi yo bironta nimami? Shu narsaga tushunmadim tiriki shu joyiga. Paradoks kim? Minorni orqasidan chiqqan bo'lsa kim u? Paradoks degan rapper bor ekan. Men o'zim umuman tanimayman u bolani.
qanaqadir joylarda samo media qo'qonliklarga ответ yo'q, ular arzimaydi, darajasi past, darajamda emas deb baqirib yurgan ekan. O'shanga aytyapmanki, desda darajasi daraja haqida sen umuman gapirma, gapirishga haqqing ham yo'q, chunki sani o'zingni darajang yo'q, daraja haqida gapirishga umuman tiling yo'q sani deb nimada aytgan joyimda. Keyin vodiy repi o'lik, vodiyda rep yo'q, vodiy repi juda past darajada deyishgan, savollar, gaplar chiqqandi. Shu narsaga qanday qaraysiz? Tak, shu gaplarni kim gapirgan bo'lsa ham, o'sha endi ro'zani kunida to'g'risi bo'lmaydi, lekin o'sha narsani yebdi. Kim gapirgan bo'lsa ham o'sha narsani yebdi. What fact? Minorga diz otildim, man o'zim tomonimdan diz otdim minorga. Man vodiyliman, vodiy repa bu. Mana shu minorga otilgan dislarni endi ko'ringda, vodiydan emas, именно vodiydan emas, boshqa joydan otilgan dislarni ko'ring. Qani qaysi biri mani repim yoniga yaqinlashalarkin? Вот, bu fakt. Mana shu gapni gapirib turganlar, erkalama, og'zingni rep bilan yorib tashlaymiz. Internetdagi muhokamalarga qaraganda, sizda treklaringizdagi minuslar asteriskga emas. Internetdan olarkansiz, lekin trekingizni eshitganimda afterligiz, o'zingiz haqingizda aytgan joylaringiz bor ekan. Garmoniyamni o'g'irlasang, minnat qilmayman degan joylari bor. Treklaringizni after o'zingizmisiz? Yo kimdir sizga bastalab beradimi minuslarni? Так, treklarimni avtori, ya'ni minusovkalarimni avtori 100% o'zim. Man o'zim muzikantman. Bunga kelsa, ularda avtor emas, u bu degan gapiga kelsa, tov bersin, xo'p, qatdan o'g'irlagan ekanman, qatdan olgan ekanman, tov bersin. Treklarim har bittasi hech qatdan kopirovat bo'lmagan, hech qatdan plagiat qilinmagan, hech qaysi minusim ham, sherim ham, hamma yog'i o'zimga tegishli, o'zimni avtor narsam. Bu narsani любой joyda isbotlab berishim mumkin. Любой kelib avtor emas, mana shu internet minus desa, mana shuni kompyuterimni ochib isbotlab beraman bu narsalarni. Yana bitta savolim bor. Uzrepga masalan protiv ketishdan sizga qanday maqsad bor? Uzrepga protiv ketishdan, minorga dis yozishdan maqsad nima? Yo'q, men hech qachon uzrepga protiv bo'lmaganman. Uzrepda har doim qo'llab-quvvatlaganman. Uzrepdagi rapperlarga protiv bo'lgan joyim bordir, lekin именно uzrepda o'ziga hech qachon protiv bo'lmaganman. Chunki men o'zim uzrapman. Uzrapga hech qachon protiv bo'lib, uzrapni yomonlamaganman. Uzrapdagi rapperlarni, mana kar-kar tog'ularni, mana shularni yomonlab, shularga nisbatan dis aytgan bo'lishi mumkin, lekin именно uzrapda o'zini yomon demaganman hech qachon. Menga protiv bo'lganlarga protivman. Shu uzrapdagi nechta rapper bo'lsa, hammasi agar protiv bo'lsa, значит men ham hammasiga protiv bo'laman. Agar shunda uzrapga protiv bu deb aytilmasam. Minorga dis yozishimdan maqsad. Maqsad shu, ko'p gapirib yubordi ortiqcha gaplarda. Kerak emasdi shuncha gap. Uzrep 0, uzrep o'lgan, yana bir nimalar kerak yo'q edi shuncha gap. Вот shu uchun minorga protiv bo'ldim. Buni ham yana bitta sababi bor. Birinchi minor o'sha 2016 yilmi, nechinchidir yilda chiqqanda, uzrepni yomonlab chiqqanda, o'shanda aytilgandi, minorga telefon bo'lganda, adminigami kimgadir gaplashgan edi minorda kimdir bilan. Что minor nimaga unaqa deyapti? Давай battle bo'ladi. Battle qilamiz, давай shu minor bilan. Qilaladimi u bu deyilganda, u aytganki, admini oradan so'kib javob qaytargan. Ya'ni mani onimdan so'kkan. Shu uchun dis birinchi dis chiqqan, undan keyin shu uzrep balon, uzrep bukun degan gaplari uchun chiqqan qolgan dislar. Musulmonlarni benomlar dedi, Maryam onamizni buzilgan dedi. Bu so'zlarni minor aytganmi? Da, musulmonlarni bemomla dedi, Maryam onamizni buzilgan dedi, masson masman qiziqdim dedi, sukunat dedi tilidan edi. Bu so'zlarga to'xtalsa, agar musulmonlarni bemomla dedi, ya'ni sukunatini eshitdim,
sukunatida aytyaptiki, musulmonlarni masonlarga bo'lgan muomalasi yoqmaydi. Xo'sh, biz shu dunyoni qaytadan quramiz. Ateistlardan tashkil topgan odamlar bilan bo'ladi, barpo bo'ladi u dunyo degan odamlarga biz qanaqa muomala qilishimiz kerak? Biz musulmonlar qanaqa muomala qilishimiz kerak? Vot vapros. Ikkinchisi, Maryam onamiz, ya'ni Iso alayhissalomni onalari bizga ham ona bo'ladi. Buni aytyaptiki, buzilgan, buzilib qolib tuqqan deyapti. Prosta shunchaki gapirishi oson, buzilib qolib tuqqan deyapti. Mana shu gap alam qildi, shu uchun bu gap gapirildi. Ey, masson masman, masson masman deyapti-da. Har bitta tirikida, rasmida masonni znaki, ya'ni shunaqa narsalarni man fanatlarim kerakli faktlar bilan isbotlab berishdi-da bu narsani menga. Shu uchun men shuni gapirdim. Ya'ni sukunatida yana tilidan yapti. Masonlarni himoya qilib masson masman deb. Kattadan rahmat, shuncha vaqtingiz ajratganingiz uchun, savollarimga javob berganingiz uchun. Vaqt ajratib, har bir savolimga erinmasdan javob berganingiz uchun rahmat. Uzreddagi reperlarga qanaqa gapingiz bor? Qanaqa murojaatingiz bor uzreddagi reperlarga? Masalan, hozir chiqib keladigan yosh reperlarga nimaga ko'proq e'tibor berishlarini xohlardingiz? Ular ham ijodda ko'tarilishi uchun, tanilishi uchun nimalarga ko'proq e'tibor berishini aytib qolardingiz. Hozir ke endi kirib kelmoqchi bo'lgan, ya'ni rep aytmoqchi bo'lgan ijodkorlarga, havaskor ijodkorlarga aytmoqchi bo'lgan gaplarim, ko'proq ashulani qo'shiqni matniga ko'proq e'tibor beringlar. Ma'no beringlar qo'shiqqa. Sizlar tepalaringda akalaring shu narsani eplalmayapti. Sizlar harakat qilinglar ma'no jihatidan yaxshiroq yondashinglar. Chunki inson sizlarni qo'shiqlaringni eshitib bir nima olsin o'ziga. Balki mojud o'zini hayotini ko'rsin qo'shiqlaringda, misol replaringda o'zini hayotini ko'rsin. Bir marta eshitdimi va yana bir marta eshitsin. Shu narsaga harakat qilinglar. Ma'no jihatiga eng birinchi o'rinda qaranglar. O'ynatish uchun, raqsga tushirish uchun rep aytmanglar. Raqsga tushish uchun qo'shiq kerak bo'lsa, yetarlicha u temada ham janrlar ko'p. Rep aytyapsizlarmi? Ma'noga jihatiga, qo'shiqni minusiga, ya'ni muzikasiga, musiqasiga ham e'tibor beringlar. Kimidir siqqasi chiqib ketgan, kimidir iski minusiga emas, harakat qilinglar after minus qilishga. O'zlaring o'rganinglar shu narsani. Sizga ham rahmat e'tibor uchun. Hayotingizga omad, ishlaringizga ravnaq.